O'zbekiston avtomobil bozorida yangi nom, yangi nafas Jetour. Xitoydagi yirik avtokonsernlardan biri hisoblangan Jetour tomonidan yaratilgan bu brend endilikda mamlakatimizda ham o'z sahifasini ochmoqda. Joriy yilning 21-may kuni Jetour poytaxtimizda o'zining ikki yangi modeli X50 va X70 krossoverlarini ilk bor taqdim etdi. Bu nafaqat navbatdagi taqdimot, balki kompaniyaning mintaqaviy rivojlanish sari tashlayotgan muhim qadami sifatida baholandi. Jetour yangi avtomobil davriga qadam. Toshkent markazida avtosanoatning yangi sahifasi ochilmoqda. Jetour brendi o'zining bir varakaga ikkita yangi krossoveri X50 va X70 ni O'zbekiston bozorida ilk bor taqdim etdi. Jetour o'zining global model qatoridan o'zbek iste'molchilari uchun yangicha dizayn va yangi tajribani taklif etmoqda. Har ikki model turli ehtiyojlarga mo'ljallangan, ya'ni bu qulaylik, texnologik yondashuv va shahar ritmiga mos haydov tajribasi. 乌兹别克斯坦这个市场， O'zbekistonning strategik joylashuvi va barqaror rivojlanayotgan iqtisodiyoti Jetour brendi uchun katta imkoniyatlar yaratadi. Mamlakatda zamonaviy avtomobillarga talab ortib borayotgani, investitsiya uchun qulay muhit, soliq imtiyozlari va erkin iqtisodiy zonalar brendning mintaqada muvaffaqiyatli faoliyat yuritishiga sharoit yaratadi. Biz yaqin 1-2 yil ichida Jetour brendi O'zbekistonda qanday maqsadlarni amalga oshirishi bilan qiziqdik. Biz bu bozorda chiqqan birinchi Xitoy avtomobil ishlab chiqaruvchilaridan biri bo'ldik va hozirda iste'molchilar uchun ishonchli brend sifatida faoliyat yuritishni xohlaymiz. Brend tan olinganligini oshirish va mahalliylashtirilgan ishlab chiqarish orqali sotuv hajmini ko'paytirishni rejalashtirmoqda. Kechki payt yorug' chiroqlar Jetour Party nafaqat avtomobil taqdimoti, balki shou va jonli ijroga boy avtotantana. Unda ishtirokchilar brendning kelajak rejalari bilan yaqindan tanishdilar. Shuningdek, unda kompaniya vakillari yangi modellar haqida batafsil so'z yuritdi, narxlar ochiqlandi va mahalliy bozordagi rejalar bildirildi. Xullas, Jetour bu nafaqat yangi avtomobil, balki yangi hayot uslubi.